Машалла, машалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, чет жакта жүргөн көрүүчүлөр, мына ошентип биздин коңшу мамлекет Өзбекстан, Андижан району, мына ошентип бүгүнкү чоң улакка келип жеттик. Келип жеттик чоң улакка мына ошентип. Сиздер толук маалыматты жеткизгенге аракет кылабыз. Оюн абдан кызуу жүрүүдө. Улак оюн талаасында биз бир аз кеч калып кирип келдик. Сиздерге толук маалымат жеткизип турганга аракет кылабыз. Өтө чоң той болуп жатат. Оюн болуп жатат, өтө чоң оюн болуп жатат. Ошентип Кыргызстандан дагы аябай көп көрүүчүлөр өтүптүр бул жака. Нарагынан үстүнөн өтөт окшойсуз. Ассаламу алейкум. Мына ошентип улак абдан кызып жатат. Yo'l bilan bunday o'tib olinglar akalar. Yo'l bilan borsanglar o'tib olasizlar. Абдан кызуу улак оюн талаасында. Иншалла сиздерге толук жеткизип берип турганга аракет кылабыз. Мына ошентип биздин көрүүчүлөр, алыс жерде жүргөн мекендештер, биздин коңшу мамлекет Өзбекстан Республикасынын Андижан областында болуп жаткан улактан биз күтүүсүздөн Кара-Суу району Папан айыл өкмөтүнүн легендарлуу аксакал палбандары Шарип абабызды жолуктуруп калдык. Шарип аба, улак тууралуу айтып койсоңуз, биз азыр келдик, кандай болуп атат улак? Машалла. Биздин Кыргызстандан келген палбандардан кимдер алып жүрүштү? Азыр Өзгөндөн балдар таштадык. Азыр жолуктум олорго, Өзгөндөн балдар таштаптыр. Сиздер да атайын келипсиздер, жалыңыздар бош кетпесин эми. Жакшы жалыңыздарга форум буйруп кетиңиздер. Машалла, рахмат. Мына ошентип ортодо менин байкашымча Ош областы Кара-Кулжа району Тургунбаевдар Төрөбек палбанды көрүп жатам. Адашпасам Төрөбек палбанды көрүп жатам. Ой-ой-ой. Байыш палбандын аты катуу секирүүдө. Байыш палбандын аты. Ислам палбан кайда аракет кылат? Ислам палбан. Ислам палбан аракетинде. Zo'r palvonlar. Ulug'bek palvon. Va Ulug'bek kel. Algashganda haydaysiz. Ой-ой-ой, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Урматтуу көрүүчүлөр. Муку палбан. Муку палбан ортодо Жумабай палбан менен Муку палбан кирип кетип бара жатышат. Жумабай палбан менен Муку палбан. Азыр ушу Алайдын палбандары дагы келди деп жатышат. Жоодар палбан Жалпакташтын Өзгөн району Жоодар палбан аракетинде Жоодар палбанды көрүүгө болот. Жашыл формачан. О, нарактан бери карап салып атат. Телпегимди чыгарып ал. Бай ким? Муку ошобу? Жумабай. Жанымда гана секирип атып окуйну Жумабай. Азарбек Ясырбек Канчада Жумабай? Алдыңгы деп атат. Жумабай биринчиден сүйлөп атпайсың. Ош қой, ош қона, ош бірге боласыз, қайдасыз, үшті той, ешті тона, ешті сәрге, бешті қой білін қайдасыздар боласыз, қой соғымы, Xonaga bir zarbadan solamiz do'stlar. Oxirgi marra solinadi. Kim chempion bo'ladi ko'ramiz. Qo'shnilar sekira boshlaydi shunday. Tush kelganda. Voy so'z endi Ha? Карматып койду окшойт. Ат алмашмадыбы? Жок, карматып койду бир базар. Атып турат да ана пилакс. Өзү жок байыз. Бир болсо байыз кармады шунучу. Ооба. Жумабай карматып койду дейм да. Башкабы? Байызды карматып койду, Жумабай деген келип туруп. Байыз ылдыйда да атып турат өзү жок. Көтөрүлдү. Манас экен ал, а? А байыз эми чыкты. Ана кимсе? Башын эми көтөрдү. Чыгып кетти. Жумабайды жетелеп атат байыз. Манас сүрөт сонунда. Таштады Жумабай. Жумабай таштады. Ай эне чыкты. Манас алат ошол жерде. Ошол жерде Манас алат, эркекче. Ошол жерде Манас ары бери алат. Bir tuya, uch toy, Мукога кызыл спортко шапкасын өйдө ошол. Uch tuya, uch toy, yetti tona, yetti soka. Лак zo'r ishlab atadi. Zo'r ishlab. Borasiz, do'stlar, yetti solib qaydasiz. Qaydasi polvonlar 27 sola. Bayız алдырып атат тең. Bir emas solim do'stlar. Жумабайды жетелеп атат. Жумабай дагы чыкты. Mana Barsabadning polvonlar harakat qilinglar. Mana Shoshaxon harakat qilinglar. Chopamiz do'stlar. Muhammad aka bu qarab oling. Muqu mingan at kimniki tugal? Boshidagi xalaq qilmanglar yigitlar. O'zar qo'yib. Taka telefonni almashtiring da. Max bilet tushunasizmi sen? Qani do'stlar. Xudo xolasa bu oxirgi oldingi marra yuqorisi bo'ladi do'stlar. Bundan keyin oxirgi e'lon qilamiz yuqoriga yetib tushgandan keyin. Qo'sh solinadi do'stlar. Jizzax Zomin, Jalayer, Muxtor polvon do'stlar boshqa marramizga. Abdulla aka bankirning olmos somnazari bilan bir tona, bir qo'y, bir sarga boshqa marramizga tashadi. Mayligan keydan. To'g'ridan aka, Papaya egasi tribunada so'rayapsiz, To'g'ridan aka. Papaya egasi. Oldiga jetsin. Hali yuqoriga chopinglar yigitlar, yuqoriga. Bir to'y, bir dona, ikki sarga, bir qo'chqor. Harakat qilinglar polvonlar. Mashallah, Allah. Hozir do'stlar ikkita bejigar pul bilan chortilganda bittasi sariq bejigar. Jiguli avtomashinasiga bitta fleshkarta ham bor do'stlar, fleshka. Ana undan keyingisi yana bitta bejigar pul. Hali yuqorigacha boslar bu takamizni bayroq, samondoshni turing, bayroq yuqori. Bu xil jonivor, ha? Bu xil. Ay, ketadi. Эстрафинді жар жақта. Бақайдың жанында. Байыстың жанында екен. Байыс аз қалды. Жақсы, 1-2 секунд екен да. Abdulla aka bankirning olmos tomotari bilan Muxtor polvon Zomin Hadiya polvon. Журат менен тартып Сарода бала. Көрдүң деген. Ошо Хадия палван деген ошо. Кызылбы? Журат ортодо турат го ана. Кызыл. Мен өткөндө Беркин акеге айтып аткан ат ошол. Көк ат. Хадиянын көк аты деген. Зор ат. Xudo xohlasa oxirgi e'lon qilamiz do'stlar bundan keyin. Oxirgi marraga chopamiz. Yengil taka. Boyish yetkazib buni ko'rasizmi? Beradi, bermaydi sovrinni, beradi yigitlar. Muhammadan aka sovrinni berdirib yuboring ichiga borgandan keyin. Chapiryapti-da, chapayapti, biroq chapayapti. Uloq tegagan ekan o'sha polvon mana chap tomonda sizni hoji aka so'rayapti. Sog'ligingiz bor ekan. Mana Жакшы zo'r aylanib atadi. Voy. YouTube ijtimoiy tarmoqlarda do'stlar bugungi to'yimizda Jahongir o'z kanallari do'stlar xizmatidan kechqurun turib do'stlar mana shu bugungi to'yimizda Bozorda Manshikda YouTube kanalidan ko'rishlari mumkin. Xudo xohlasa do'stlar 25-kuni Quvaga katta ko'rgan do'stlar sizga to'y kanallari bor katta to'yimiz do'stlar. Qazangaydan ham bor, Batkendan ham bor. Түгөл. Мына авам Кадамжайдан келиптир. Qani, qani, qani. Qani, do'stlar. Gala bo'lib qoldi-yu. Mana o'zini do'stlar Shalloda degan yigitlar bilan xonqirlariga ming berib, Alloh ularni sog' qilsin, butun qilib o'g'il farzandlar berib, katta to'ylarni egasi qilib to'ylarga chiqib ketaylik. Amin. Allohu akbar, ilohim to'ylar qilsin. Voy yendiki ko'plik aziz do'stlar. Mana shabriyatli yigitlar. Shabriyatli yigitlar harakat qilinglar. Bir to'y, bir to'la yigitlarga bir qo'shqon. Mana mahkam bo'ling polvon. Karim polvon sovrinni berib yandagilarga. Mana mahkam bo'linglar yigitlar, mahkam bo'ling. Mana yigitlar tezroq chopmasak bo'lmaydi yigitlar. Sovrinlar qolib ketyapti bari. Maşallah mына ошентип поляга дагы кирип жетип келдик биз. Эл аябай көп, аттар аябай көп, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Бизден Кыргызстандан келген палвандардан азыр жаңы эле бир палван менен сүйлөштүк. Өзгөн району Жалпак Таштын палвандары бир торпок, бир серкеге маара кылышты. Мына ошентип улак кайтара оюн талаасында жерде, улак кайтара оюн талаасында жерде. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Ой ой ой, улак кокустан оюн талаасынан көтөрүлүп кетти. Кайсы палвандын жанында экен? Ой ой ой, улак көтөрүлдү, көтөрүлдү. Машалла, машалла. Эсеп байракты көтөрдү, эсеп кылышты. Байракты көтөрдү, эсеп кылышты. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында, машалла, машалла. Кайсы? Машалла. Ой ой ой, оюн талаасында ортодо Жумабай палван, Муку палвандарды көрүүгө болот. Муку палван, Жумабай палвандар топтун ортосунда жүрөт. Кайтарадан улак жерде, улак көтөрүлүү алдында турат. Улак көтөрүлүү алдында турат. Азыркы маараны таштаган палбан. Азыркы маараны таштаган палбан мына кызыл формачан палбан. Shokir hoji akamizning oq bo'ri nomlari bilan qo'shildi. Кулагы абдан кызуу жүрүп жатат. Мына ошентип ортодо менин байкашымча Ош областы Кара-Кулжа району Тургунбаевдар Төрөбек палбанды көрүп жатам. Адашпасам Төрөбек палбанды көрүп жатам. Ой-ой-ой. Байыш палбандын аты катуу секирүүдө. Байыш палбандын аты. Islom polvon qayta harakat qiladi, Islom polvon. Islom polvon harakatinde. Zo'r polvonlar. Ulug'bek polvon. Va Ulug'bek kel. Algashganda haydaysiz. Ой-ой-ой, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Урматтуу көрүүчүлөр. Муку палбан. Муку палбан ортодо Жумабай палбан менен Муку палбан кирип кетип бара жатышат. Жумабай палбан менен Муку палбан. Азыр ушу Алайдын палбандары дагы келди деп жатышат. Namangan tumani Imom Ali buvom polvonlardan, faxriy polvonlardan. Omad polvon. Ortiya, erkak tuya. Dilshodjon o'zi Qoraqashqaga chiqdi. Xudo xohlasa mana bu yigit Sherxon. Sherxonga xudo xohlasa oltin qashqani ber. Sherxon polvon mahkam bo'lasan, Sherxon polvon yangi kobiltlar muborak bo'lsin, omadingni bersin. Sherxon degan polvon deydi, Sherxon degan polvon. Sherxon polvon. Yosh polvon ekan, Sherxon polvon. Maşallah, maşallah. Sherxon degan polvon yosh bola ekan. Omadlarini bersin har bir polvondan. Har bir polvondan omadini bersin. Кайтара эле улак оюн талаасында абдан кызуу жүрүп жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат оюн талаасында. Ko'prik Sarqo'rg'oni polvoni, Islom polvon mahkam bo'lasan, Islom polvon. Aqamaga qarama. Oy, улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак кайтарадан оюн талаасында жерде. Ава ko'rsatmas kerak. O, namaz ketashadi. O shu qarorli, to'g'rimi? Islom degan polvon ekan, ustidan olib kelib tashlagan Islom polvon o'zingni bos, polvon. Islom polvon bos. Ustungi ma'radan olib kelib tashladi deydi. Andijon Xo'jabat polvon, Islom polvon. Andijon Xo'jabatdin polvon Islom degan polvon ekan. Ортодо кайтара Айтулуу Ниязовдор, Муку полвон, Жумабай полвон, Тайыр полвон, Бакай полвондар ортодо, Төрөбек полвондар аракетинде ортодо. Ой, Айтулуу Ниязовдор, Манас полвон ортодо. Улак көтөрүлүү аракетинде турат. Улак көтөрүлүү аракетинде турат. Ro'shan akamga yotdi, Ro'shan akamga olib kelib berdi. Ro'shan akamga yotdi, mushto. Ro'shanning yonida tangar qildi, kiyinib olibdi bular. Hareketinde polvonlar hareketinde. Ya Ro'shan akam hareketinde polvonlar. Mahkam bo'l polvonlar, mahkam bo'l. Bakay polvon hareketinde. Tayir polvon, Bakay polvonlar o'rtada, Aytulu Niyazovlar, Akсакал Жаныш polvonlar o'rtada. Islom polvon mahkam bo'lasan, Islom polvon. Aqamaga qarama. Oy, uloq abdan qizil жүрүп жатат. Uloq qaytaradan o'yin talasida жерде. Ава ko'rsatmas kerak. O, namaz ketashadi. O shu qarorli, to'g'rimi? Islom degan polvon ekan, ustidan olib kelib tashlagan. Islom polvon o'zingni bos, polvon. Islom polvon bos. Ustungi ma'radan olib kelib tashladi deydi. Andijon Xo'jabod polvon Islom polvon. Andijan Xo'jabodning polvoni Islom degan polvon ekan. O'rtada qaytara Aytulu Niyazovlar, Muqu polvon, Jumavoy polvon, Tayir polvon, Baqay polvonlar o'rtada, To'rabek polvonlar harakatinde o'rtada. Oy, Aytulu Niyazovlar, Manas polvon o'rtada. Ular ko'tarilish harakatida turadi. Ular ko'tarilish harakatida turadi. Ro'shan akamga otdi, mushti. Ro'shan akamdan ona ko'p kelib berdi. Ro'shan akamga otdi, mushti. Ro'shanning yonida panjar kiyinib olibdi bular. Harakatinde polvonlar harakatinde. Ko'p o'ynab turishdi. Yo, Ro'shan akam harakatinde polvonlar. Mahkam bo'l polvonlar, mahkam bo'l. Baqay polvon harakatinde. Tayir polvon, Baqay polvonlar o'rtada, Aytulu Niyazovlar, Oqsoqol Janish polvonlar o'rtada. Jo'dar polvon Jalpoqtoshning O'zgon rayoni. Jo'dar polvon harakatinde, Jo'dar polvonni ko'ruga bo'lib, yashil formachan. O naraqdan beri qarab solib. Mana o'shantib qaytaradan uloq abdan qizil yurishga uloq yerda. Ha, Janish oqsoqol Niyazovlardan kattasi. O'sha TVTni tushirib olgan o'sha oqsoqol. Aytulu Niyazovlar Janish oqsoqoldagi o'yin talasida o'rtada qo'shilib kiradi Jo'dar polvon, Baqay polvon, Tayir polvon, Niyazovlar, To'rabek polvon, Ela boshi ko'ringan polvonlarning barligi bu yerda qo'noqda uloqda ekan Qirg'izistonda. Qirg'izistondan kelgan uloqda uloq chapgan polvonlarning barligi bu yoqda uloqda qo'noqda ekan Andijonda. Uloq abdan qiziq yurib ketadi. Abdan qiziq yurib ketadi uloq. Nomini ham chalgan. Mana otni o'ta ashadiy muxlislar rahim berib o'ynashadi ekan. Abdan qiziq yurib ketadi. Oy. Uloq o'yin talasidan ko'tarilmay ketadi, abdan qiziq yurib ketadi. Oy. Abdan qiziq yurib ketadi. Polvonlar harakatinde. Polvonlar harakatinde. Polvonlar harakatinde. Keldi. Suv ham olib keldi, semichka ham keldi. Abdan qiziq yurib ketadi. Uloq o'yin talasida. Endi ko'tar. Endi ko'tar. Niyazovlar harakatinde, o'rtada Niyazovlar harakatinde, Aytulu Niyazovlar harakatinde. Aytulu Niyazovlar harakatinde, Manas Niyazov, Bayish Niyazov harakatinde, Janish Niyazov harakatinde. Uloqni to'xtatib, yengil teka tashlaymiz deb ketadi, uloqni to'xtatib. Uloqni to'xtatib, yengil teka chiqaramiz deb teka biroz o'rroq ekan. Тайыр полван ортодо жүрөт. Аяз полвандар ортодо, Жоодар полван, Муку полван, Жумабай полван аракетинде, Ниязовтар аракетинде. Абдыкалык полвандар. Абдыкалык полванды көрүүгө болот ортодон, Абдыкалык полванды. Абдыкалык полванды дагы көрүүгө болот. Оюн талашында. Ой, улак көтөрүлүп кетти. Улак көтөрүлүп кетти. Кайсы палван аракетин көрүп жатат? Улак көтөрүлүп кетти. Улак көтөрүлүп кетти. Ой-ой-ой. Улак көтөрүлүп кетти. Ой-ой-ой, улак көтөрүлүп кетти. Улак көтөрүлүп кетти. Улак көтөрүлүп кетти. Жалал-Абад областы Айтулу Абдыкалык палвандар аракетинде. Абдыкалык палвандар аракетинде. Машалла, машалла. Ana yuqoriga savollar turinglar, tushirib olaylik iltimoslarda, xalos qilmay turinglar. Keldi yuqoriga, bursiga. Bir soniga bir keldi yuqoriga. Polvonlarni ko'rib ketaman men bayqashimcha. Assalomu alaykum hurmatli bizning Tulpar TV'nin көрүүчүлөрү. Мына ошентип бүгүнкү Андижанда болуп жаткан улактын ылдыйкы өдөңкү маарасынан ылдый калып келген өзүбүздүн легендарлуу палван Абдыкалык палвандын иниси бир төө бир килем бир серкеге салды. Абдыкалык палван кандай болуп атат булак иним? Малик. Ака жакшы. Topolmayotgan bo'lsa izlab topib oling. Maşallah, maşallah. Men sizni topdan chiqqaningizdan bu yoqqa kelganingizgacha uzatib tortib turdim. Omadingizni bersin, dag'i ko'p sovrinlarni ol. Молодец. Bilangan kuching deb tashlaydi. Mына ошентип бүгүн Кыргызстандан келген палвандар мынау төө килем серкеге салды. Абдумалик палван алган салымдар. Абдумалик палван алган салымдар. Үстүгө чыгам. Мына ошентип улак абдан кызуу жүрүп жатат. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Aziz polvon do'stlar, mazkur marramizga bir tona 2 qo'y 2 sirkaga tashlab kelyapti. 3 ko'prikdan O'rinboy hoji akamizni qora ko'z nomlari bilan aziz polvon do'stlar. Aziz polvon do'stlar, 3 ko'prik O'rinboy hoji akamizning qora ko'z nomlari bilan tashladi. Aziz polvon mazkur marramizga 3 ko'prik O'rinboy hoji akamizning qora ko'z nomlari bilan aziz polvon omadlarni bersin. Andijon Azizbek hoji akamizdan chiqqan omadlarni bersin. Mana yuqoriga bir toy, bir tona, 2 qo'y, 2 sirkagacha boslar yigitlar. Ana harakat qilinglar polvonlar. Azizbek polvon aziz do'stlar, bosqi marramizga O'rinboy hoji akamizning qora ko'z nomlari bilan bir tona, 2 qo'y, 2 sirkaga tashladi. Aziz polvon aziz do'stlar, Bag'dod polvon, Aziz polvon. Farg'ona Bag'dod aziz do'stlar, Aziz polvon. Pastki marramizga bir ana yuqoriga bir to'y, bir tona, ikki qo'y, ikki sargacha boslar polvonlar. Harakat qilinglar polvonlar, mana maydonda chiroyligiga qaranglar. Tuman yo'q. Mazaq tomoshani qilasizlar, xudo xohlasa kechgacha. Ой-ой-ой, мына ошентип өдөңкү маарадан ылдыйкы маарага келатат, убак келип жатат. Кулак абдан кызуу жүрүп жатат. Ылдыйдан кийин өдөңкү маарадан ылдыйды көздөй келип жатат улак. Bir to'y, bir tona. Ikki qo'y ikkisarga keldi. Ana shetalab keldi. Ana obatdagi marra solinadi do'stlar, 7-marra. Ылдый көздөй улак келип кетти. Parasiz do'stlar, qo'sh tona. Do'stlarga 2 tona, bir sarga bilan borasiz, bir tuya, bir tona, bir qo'chqor bilan qaytasizlar polvonlar. Ana 7-marra solimlari. Qoniyot polvon aziz do'stlar. Qoniyot polvon yuqori marramizga aziz do'stlar. Bir to'y, bir tona, 2 qo'y, 2 sarga. Aziz do'stlar, ana Shohruh akamizning grant nomzodlari bilan, Shohruh akamizning granti bilan Bunyod polvon aziz do'stlar, bir to'y, bir tona, 2 qo'y, 2 sarga. Qarsay bormi? Qarsay olqishlar. Bunyod polvon aziz do'stlar. Bunyod degan polvon olib kelib tashladi. 2 qo'y, 1 tay, 1 to'rpoq sarkaga. Nizom hoji akamizning o'g'illari Shohruh akamizning grant nomzodlari bilan yuqori marramizga Мына ошентип бүгүнкү улакта Айтулуу Ниязовдарды той эгасы трибунага чакыртып, мээнеттерин текке кетирбей соорундарын бергени жатат. Манас Ниязов келе жатат трибунага. Манас Ниязов, Айтулуу Ниязовдар. Манас Ниязов келе жатат. Мээнетин текке кетирбей соорунун бергени жатат. Siz kameraga qo'ying, video qo'ying. Odamlar qadam nima qilyaptilar? Telefonda olib. Choping, o'zi aylanib kelaveradi. Jumovoy qarmas. Aylantirib, Duombek, aylantirib choping polvon. Qani, aylantiring. Мына ошентип бүгүнкү Андижанда улакта соңуна жетип келди. Мына өзүбүздүн Ош областынын Кара-Кулжа районунун палвандары Жумабай палван, Муку палван, Төрөбек палван, Улукбек инам алып калды. Улукбек ан керек эмес. Кандай? Жумабай палван. Жумабай палван. Улак тууралуу. Hammasi men ko'tardim. Улак кандай болду, Жумабай? Улак zo'r bo'ldi aka. Erkakcha uloq bo'ldi. Машалла. Машалла. Өтө оор улак болду, а? Жакшы. Өзгөн районунун палваны Бакай палван. Бакай кандай? Мынау азыркы Tilla qushni egasini ham qo'y. Тилла куштун саяпкери мына Улукбек акабыз. Улукбек ака кандай? Ассалам алейкум. Ака, той кандай болду? Машалла. Байыш палван кичине тарттык, аракет кылдык. Жакшы болду. Азыр акырында ушуну чабат да Байыш ака. Тилла куш деген ат менен мына Байыш ака ушу маара кылды бүгүн. Акыркылардын улагы аябай жакшы болду. Ассаламу алейкум, Манас полбан. Кандай иним? Той кандай болду? Өтө күчтүү болду, а? Машалла. Бир эки маара кылдыңбы? Бир. Машалла. Жалың кур кетпептир да. Кудайым мындан да чоң соорундарды насип кылсын. Аллахым өзү сактап, ар дайым ушундай дүйнө жүзүнө таанылып, артыңдан жакшы палбандарды ээрчитип, будан дагы башка мамлекеттерге барып, билегиңен күчүң кетпей жүрө бер иним. Кудайым өзү билегиңен күчүң кетирбесин. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, ака? Жакшысызбы? Акыркы маара кут болсун. Сиздин жардамыңыз менен чыкты окшойт акыркы маара. Сиз алып келдиңиз жетелеп. Улак тууралуу айтып койсоңуз, кандай болуп атат, ака? Машалла. Бир үч маара кылдыңыз окшойт бүгүн, а? Насипче болду. Машалла. Сүрүп койдум. Ооба, ака, насип кылсын, ака. Сүрүп коюптуму? Bosh Ali Muxtormi? Zomin Jalayor Muxtor bo'lamiz do'stlar, bir tuya, bir to'y, bir to'na. Qaysarga, Namangan, Qora Abdulla Kamangirning Stinger nomli to'yi bilan. Qarsay bormi, qarsaylar? Zomin Jalayor Muxtor bo'lamiz. Namangan Mur Abdulla Kamangirning Stinger nomli to'yi bilan tashladi. Ana yuqoriga baraka qo'yinglar. Jizzax Zomin Jalayor Muxtor Balon bir tuya, bir qo'y, bir to'na. Qarsayga, Namangan Mur Abdulla Kamangirning Stinger nomli to'yi bilan tashladi boshiga. Ana yuqori 5 ta tuya, 3 ta to'y, 6 ta to'na. Qo'sha, qo'sha. Yevropa. Ana boshqa binalita, boshqa binalita, boshqa. Oxirgi marra salomlari. Oxir. Jumoy aldı, Jumoy. Bayishga berdi, Bayishga. Bayishga berdi Jumoy. Bayishga. Oy. Ana o. Mana shetiladi. Ana o. Ana o. Ana o. Tushib ketdi, tushib ketdi. Yo'q, yo'q, pastga qaytadi. Tushib ketdi, tushib ketdi. Polvonlar, bir to'y, bir to'na, ikkislarga bir qo'chqor. Oxirida degan do'rasida do'stlar, surpriz so'rini Xudo xohlasa oxiri. Muxlislar, mazza qilib tomosha qilsa Xudo xohlasa. Oxiri e'lon qilaman, hozir bitta marra qoldi ko'zi. Qani, qani, qani do'stlar, do'stlar, polvonlar, polvonlar, oxirini emchab qo'yaylik. Qoladi qaytadi, xudo xohlasa oxirini e'lon qilamiz. Karimga berdi. Qani harakat qilgan polvonlar. Yetkir, Ketmay, bu ham o'tib ketdi. Agar holatini yigitlar, davom yigit, agar holatini ko'rasiz. Ana bayroqqa, bayroqqa, bayroqqa. Gördüm karmoyda. Bayroqqa chapinglar polvonlar, Qarmoyda. Qarmoyda. Qarmab turib Karimni teskari qo'ydi. Tushirdi.